Tak, valla qaraylar. Bu yerda Tracker avtomobiliga paroplik ketyapti. Hozir bu trekkerga qilinayotgan ishlar bo'yicha polni tushuntirib o'tamiz. Tak, hozir polni bitta krugovoy aylanib o'ramiz. Ko'rasizlar, mashina polni chochib tashalgan. Tak, xona bardakligiga ahamiyat bermaysizlar. Tak, Akrom aka nimalar qilinayotdi mashinada? Aka, bunga Malibu bar qo'yib yuboramiz. Elektron rusumalarni parnadan yurayan qilib. Malibu rul qo'yib yuboramiz bunga. Malibu rullar. Xo'p. Xudo xolis, qachon tayyor qilamiz bu mashinani? Ninga polni obzorini qilib yuboramiz inshaalloh. Xudo xolisa mashinani ichlari xudo xolisa qirilmaydi. Shunki bo'lmayapti mashina? Yo'q, shunki. Tak, mana bu bar, rul, parok, mana bu yotrak hali qo'yilmagan. Top toza. I pultdan zavod ham bormi, Akrom aka? Yotrak qo'yiladi. Pultdan zavod qilish ko'chada qanaqa muammolar ko'p bo'lyapti, Alloh aka? Ko'pchilik 2 marta bosganda zavod qilyapti. Hozirda 3 marta qilyan qildi o'shani. 3 marta bosganda zavod bo'lyan qilyapmiz. Ya'ni xavfsizlikni o'ylagan holatda 3 marta komanda berilib ishga tushadi, to'g'rimi? Xudo xolisa bo'lib polni obzorimizni aniqlaymiz. Mana shaxsan Akrom akam o'zlari bo'ladi. Inshaalloh ko'rasizlar trekkerlar. Chiqqanidan keyin polni obzor qilamiz va kimga kerak bo'lsa shunaqa xizmatlarni qabul qilamiz. Bemalol telefon qo'rasin, inshaalloh bitgandan keyin pa garantiya hammasi bo'ladi, garantiyalari bo'ladi bo'ldi. Hozir bo'ldi ichkarida ruchnoylarni qilishyapti, bu yerda paroklarni ustunovka qilishyapti. Tak, tayyor bo'lgandan keyin polni to'liq obzor trekker 2 avtomobil haydaydigan akalarimizni atmetga qilib qo'yasizlar. Tak, inshaalloh polni obzor bo'ladi. Mana bu ham akkuratni ketyapti, xudo xolasa.